Hammaga assalomu alaykum bolalar. Anchadan beri katta video chiqarmagan edim va bugun qisqarishga qaror qildim. Bu yerga majal lobby oldi obunachilar bilan videoni boshlashdan oldin bitta dona like bilan podpiska bosib qo'ying. Va sizga eng tezkor UC servis kerak bo'lsa, o'zimning UC servisini tavsiya etaman. Bemalol Telegram kanalimga kirib UC xarid qilsangiz bo'ladi. Telegram kanalim YouTube kanal shapkasida. Berkinish uchun biz birinchi eventni tanladik. Arujani olgunimcha bitta odam emas, ikkita odam turgan ekan. Assalomu alaykum bratim, qandaysiz? Xudoga soldim garotchi. Shunchaki kulib qo'ydim. Mana bu bolani menimcha yili maymun bo'lsa kerak. Bu kim edi bu? Bu kim bu? Endi nima bo'lganini dushmanning ekranidan ko'ring. Normalniy yaroqlik qilaman deganimda kimdir ko'tiqchidi. Otmela. Men seni ko'ryapman. Yarovchi bekda yana bitta odam bor edi, u bolani vahshiy topamadim. Tepada kimdir bormikin deb ishga aytayotganimda bu yerda bitta bor ekan. Bu bola adresi pin bo'lgan ekan, pin bo'lganini o'zining telefonida ko'rishingiz mumkin. Bundan keyin yana kimdir ko'tiqchidi. Bu bola o'zini Spider-Man deb o'ylashi kerak menimcha. Menimcha bu bolani faqat ko'r odam ko'rmaydi. Yana kimdir ko'tiqchiydimikin desam bittasi. Hozir t***mi? To'ying yaqin bo'lib qoldi. Nima qilib yuribsan? Darrov uyga qaytib kel. Ketma-ket o'lib ketdi, ko'tini bilmasligini oqibati. Dokuz dakika aylanib yurib nahot ekan bitta odam topdim. Otim nima edi? Otim esimdan chiqarib qo'ydimi? Bundan keyin vahshiy odam topish qiyin bo'ldi. Uning ustiga zona ham kelib qoldi. Ko'zim o'ta o'tkirdi, bekorga bensin mo'ldirmasman. Ko'rib turganlarda bitta odam qoldi, bitta odamni qayerdan topaman desam, u bola dalbyoqqa o'xshab kelyapti. Bu bolani topib olgani bilan tabrikladim. Nikingizni ko'rsating desam, Nikita o'rniga 2025 BMG'da qo'yib olgan ekan. Qanday dalboyoblik.
Bilaman, xuy qiziq bo'lmadi sizlarga bu video, lekin ko'rganlar uchun oxirigacha yettigan rahmat. Bittadan like bilan podpiskani kutaman. Keyingi safar harakat qilaman yaxshiroq chiqarishga.